mendel birinchilardan bo'lib genetikada turli tuman qonuniyatlarini kashf etdi lekin bu qonuniyatlar to'liq isbotlanishi uchun oradan ancha vaqt o'tdi va mana shu vaqt o'tgandan keyin boveri va satten shu qonuniyatlar to'g'ri ekanligini isbotlashdi va mana shu qonuniyatlarni o'zida jamlagan xromosoma nazariyasiga asos solishdi bu nazariyaga ko'ra mendel ta'kidlagan irsiy omillar xromosomalarda joylashgan bo'ladi va mana shu xromosomalar ota onadan farzandga o'tib irsiy omillarning avloddan avlodga o'tishini ta'minlab beradi boveri va sattin yashagan davrda meyoz jarayoni kashf etilgan edi ya'ni xromosomalar qanday qilib bir hujayradan ikkinchisiga o'tishi mumkin ekanligini bu ikki inson bilgan lekin xromosomalardagi tuzilmalarni yoki xromosomalar aynan qanday mexanizmlar asosida bir biridan ajralib irsiylanishini ular to'liq bilishmagan oradan ancha vaqt o'tgach bu qonuniyatlar ham kashf etildi mana shu vaqt davomida juda ko'p qonuniyatlar juda ko'p yangiliklar o'rganildi mana shunday yangiliklardan birini ham hozir ko'rib chiqamiz bu yangilikni yoki bu qonuniyatni tomas xant morgan kashf etgan hozir esa aynan morganning kashfiyotini o'rganib chiqamiz tomas xant morgan bir qancha yillar davomida mutant belgilarning avloddan avlodga o'tishini o'rgangan u tadqiqot obyekti sifatida meva pashshalaridan foydalangan ya'ni drazafila meva pashshasidan bu pashsha juda ham kichik siz hayron bo'lishingiz mumkin biror bir kattaroq chiroyliroq hayvon yo'qmidi juda ham kichkinaku bu pashsha deb aynan uning kichkinaligi ham laboratoriya ishlarini amalga oshirishda işte, juda qulay birgina mana bunday idishda mana bunday idishda yuzlab drozafila pashshalarini saqlash mumkin qolaversa ular kam umr ko'radi bu degani ularni butun hayotini kuzatish bizga qiyinchilik tug'dirmaydi va ular juda ham serpusht juda tez ko'payadi ular juda ko'p avlod beradi mana shu tomonlari bilan bu pashshalar tadqiqot uchun juda ham qulay va eng muhimi ular tadqiqot uchun hech qancha qimmatga tushmaydi ular juda ham arzon laboratoriya obyektlari demak morgan mana shunday pashshalarni olgan yuzlab pashshalarni ulardagi mutant belgini qidirgan mutant belgi bu pashsha uchun qanday belgi normal pashshada keling mana bu joyga normal deb yozib olaman normal pashshada ko'zning rangi qizil bo'ladi mutant pashshada esa mutant pashsha degani bu mutatsiyaga ega bo'lgan organizm yoki mutatsiyaga ega bo'lgan pashsha degani demak mutant pashshada ko'zning rangi oq ok bo'ladi u mana shunday pashshani topishi uchun oradan ikki yil vaqt o'tishi kerak bo'ldi ana shu vaqtdan keyingina morgan oq ok ko'zli pashshani topdi ya'ni mutatsiyaga ega pashshani keyin mana shunday ok oq ko'zli erkak pashshani bitta idishga solib qo'ydi bu joyda yuzlab qizil ko'zli urg'ochi pashshalar bor mana shu joyda endi erkak erkakpashsha va urg'ochi pashshalar o'zaro chatishib avlod beradi ya'ni nasl beradi xo'sh ulardan ya'ni ularning chachishishidan hosil bo'lgan avlodning ko'zi qanday rangda bo'ladi mana bu joyda buni ko'rishimiz mumkin demak qizil ko'zli urg'ochi ya'ni normal pashsha va oq ok ko'zli erkak erkakpashsha ya'ni mutant pashsha ular chatishishidan hosil bo'ladigan f bir avlodda kuzatadigan bo'lsak pashshalarning hammasida ko'zning rangi qizil bo'ladi xoh bu pashsha urg'ochi bo'lsin xoh u erkak pashsha bo'lsin demak f bir avlodda qizil ko'zlilik namoyon bo'lyapti shundan ham bilishimiz mumkinki ko'zning qizil rangda bo'lishi dominant belgi oq bo'lishi esa resessiv demak dominant belgi bo'lgani uchun ham hozir mana shu pashshalarning hammasida ko'zning rangi qizil endi mana shu f bir avloddagi urg'ochi va erkak pashshalarni chachishtirish kerak siz hayron bo'lishingiz mumkin bular xuddi aka singil yoki opa ukadek emasmi deb ular faqatgina bir ota ona pashshaning avlodi bo'lishi shart emas ularni onasi boshqa boshqa pashsha bo'lishi ham mumkin lekin umuman olganda f bir avlodni chatishtirish deganda de shu nazarda tutiladi ya'ni mana shu ikkita pashsha chacthishdan hosil bo'lgan genotipli pashshalarni chatishtirish ularni ota onasi boshqa boshqa bo'lsada genotipi bir xil bo'lishi kerak demak f bir avloddagi qizil ko'zli urg'ochi va erkak pashshalarni chechishtiramiz endi nima bo'ladi endi ulardan hosil bo'ladigan f ikki avlodni kuzatadigan bo'lsak uchga bir nisbatda ajralishni ko'rishimiz mumkin har to'rtta pashshadan uchtasida ko'zning rangi qizil bo'ladi har to'rttadan bitta holatda ko'zning rangi oq ok bo'lishi mumkin aynan bu joyda to'rtta pashsha hosil bo'lib shulardan uchtasi qizil bittasi oq ok, ko'zli bo'ladi degani emas bu joyda yuzlab pashshalar hosil bo'ladi shunchaki ularning nisbati mana shunday mana shu uchta qizil ko'zli pashshaning ikkitasi qizil ko'zli urg'ochi pashsha bo'ladi bittasi esa qizil ko'zli erkak pashsha bo'ladi oq oh, ko'zli pashshalarning hammasi esa erkak pashshalar morgan mana shu joyga alohida e'tibor beradi oq oh, ko'zli pashshalar hosil bo'lganda ularning hammasiga e'tibor bersa morgan shuni bilib qoladi ularning hammasi erkak pashshalar urg'ochi pashshalarning ko'zi doim qizil rangli urg'ochilar o'rtasida oq oh, ko'zlilik yuzaga kelmaydi bu joyda e'tibor beradigan bo'lsak mana bu joyda f ikki avlodning o ajdodida ham oq oh, ko'zli pashsha aynan erkak edi mana shu erkak pashshaning belgisi ya'ni undagi mutatsiya f bir avloddan o'tib f ikki avlodga kelganda yuzaga chiqyapti shunda morgan bir fikrga keladi nahotki mana shu ko'zni rangiga javob beradigan mutatsiyali belgi jinsiy xromosomaga bog'liq holda irsiylansa u shunda yana bir tadqiqotni amalga oshiradi endi bu joyda mana shu oq oh, ko'zlilikka javob beradigan mutant gen x xromosomaga birikkan holda irsiylanadi deb tasavvur qiladi hozir mana shu erkak pashshaning genotipi quyidagicha bo'ladi uning genotipi x y mana shu pashshalarning genotipi aynan ulardagi jinsiy xromosomalar insonlarnikiga o'xshab ketadi insonlarda ham erkaklarda y xromosoma bo'ladi ayollarda esa faqatgina k k xromosomalar bo'ladi pashshalarda ham xuddi shunday demak mana shu oq ko'zli erkak pashshaning genotipi x i ko'rinishida oq ko'zlilikka javob beradigan mutant gen faqatgina x xromosomada bo'ladi deb tasavvur qilamiz va uni o harfi bilan belgilaymiz bu oq so'zining bosh harfi hozir aynan shunday oldim ba'zi bir manbalarda inglizcha white so'zining bosh harfi ya'ni w ham berilgan bo'lishi mumkin hozir shunchaki o'zimizga qulay bo'lishi uchun oq so'zining bosh harfini oldim demak x xromosomada o alleli bor u ko'zni oq rangda bo'lishiga javobgar y xromosomada esa bu gen yo'q demak allellar gomolog xromosomalarda emas mana shu holatda genotip gomazigota ham emas geterazigota holatida ham emas bunday genotip gemizigota deyiladi demak erkak pashshaning genotipi mana shunday bo'ladi aynan oq oh ko'zli erkak pashshaning unda o oh alleli bor ya'ni oq oh allel endi mana bu joyga kelamiz qizil ko'zli urg'ochi pashshalarning genotipi qanday bo'ladi masalan mana bu pashshaniki urg'ochi pashshalarda faqat x x xromosoma bo'ladi jinsiy xromosomalar ularda o plyus alei bo'ladi nega o plyus sababi mana bu joydagi oq ok allel ya'ni ko'zni rangiga javob beruvchi genning mutatsiyali holda bo'lishi birinchi bo'lib kashf etilgan shuning uchun bu gen mana shu oq ok so'zining bosh harfi bilan olingan keyinchalik qizil allel kashf etilgan lekin ikki xil harf bo'lib qolmasligi uchun shunchaki uning oldiga plus belgisi qo'yilgan endi mana bu joyda erkak pashsha ya'ni oq ok ko'zli erkak pashshani va qizil ko'zli urg'ochi pashshani o'zaro chatishtiramiz ularni chachishishidan qanday avlodlar hosil bo'ladi dastlab ulardan hosil bo'ladigan gametalarni ko'ramiz oq ok ko'zli erkak pashshadan x o geni ya'ni shunday genli gameta va y xromosomali gameta hosil bo'ladi urg'ochi pashshadan esa faqat ik o plyus alleli xromosomalar hosil bo'ladi mana shu gametalar o'zaro birlashishidan mana shu tasvirdagidek genotip kombinatsiyalari hosil bo'ladi mana bu holatda x o xromosomasi ham bor ya'ni o oq ok alleli va qizil allel ham bor ikkinchi holatida ham xuddi shunday demak bular heterozigot holatda va bular urg'ochi pashshalar e'tibor beradigan bo'lsak dominant allel bor ya'ni qizil allel demak urg'ochi pashshalarning ko'zi qizil rangda bo'ladi keling biroz yuqoriroqqa ko'taraman bunday endi erkak pashshalarga e'tibor beramiz ularda ham onadan o'tgan x xromosomalar va x xromosomalarning hammasida o plyus aellar bor va otadan o'tgan y xromosomalar demak erkak pashshalarda ham faqatgina ko'zning rangi qizil bo'ladi f bir avlodda har qanday holatda ham pashshalarning ko'zi qizil rangda bo'lar ekan xoh ular urg'och pashsha bo'lsin xoh erkak pashsha bo'lsin endi mana shu f birda hosil bo'lgan pashshalarni o'zaro chechishtiramiz ya'ni geterazigota qizil ko'zli urg'ochi pashsha bilan mana bunday qizil ko'zli erkak pashshalarni mana bu joyda buni ko'rishimiz mumkin erkak pashsha qizil ko'zli va urg'ochi pashsha u ham qizil ko'zli lekin uning genotipi geterazigota ulardan mana bunday gametalar hosil bo'ladi otadan o plyus aleli x xromosoma va y xromosoma onadan ya'ni urg'ochi pashshadan ks o plyus allelli xromosoma va oq allelli xromosoma ularni o'zaro birlashishidan mana bunday genotiplarni ko'rishimiz mumkin gamazigota dominant ya'ni o plyus allelli pashsha bu qizil ko'zli urg'ochi pashsha va qizil ko'zli erkak pashsha keyin qizil ko'zli urg'ochi pashsha faqat u geterzigota holatida va so'nggi holatda oq ko'zli erkak pashshani ko'rishimiz mumkin unda xs o xromosomasi ya'ni oq allel bor va y xromosoma bor oq allelning ustidan dominantlik qiladigan mana bu qizil allel yo'q bu joyda shuning uchun ham erkak pashshaning ko'zi oq rangli bo'ladi aynan shu holatda demak f ikkida uchga bir nisbatda ajralish hosil bo'lyapti har to'rtta pashshadan uchtasi qizil ko'zli bo'lsa bittasi oq ok ko'zli bo'ladi keling yozib qo'yamiz oq ok va qizil qizil ko'zlilarning har uchtadan ikkitasi urg'ochi pashsha bittasi erkak pashsha bo'ladi oq ok ko'zlilarning hammasi erkak pashsha bo'ladi demak mana shu morganning tadqiqoti u mana shu tadqiqotni amalga oshirgan va bu bilan u jinsga birikkan holda irsiylanishni kashf etgan aynan mana shu pashshalarda ko'zning oq rangli bo'lishi jinsiy xromosomaga birikkan holda irsiylanadi faqatgina erkak pashshalar oq ok ko'zli bo'lishi mumkin urg'ochi pashshalar esa oq ok ko'zli bo'la olmaydi juda ham muhim kashfiyot bu sababi mana shundan keyin juda ko'p boshqa kashfiyotlar amalga oshirilgan juda ko'p jinsga birikkan holda irsiylanadigan kasalliklar aniqlangan ba'zi bir kasalliklar bor faqatgina onadan qizga yoki faqatgina otadan o'g'ilga o'tishi mumkin yoki faqatgina onadan o'g'ilga o'tishi mumkin mana shunday jinsga bog'liq kasalliklar juda ham ko'p morgan bu ishini bir ming to'qqiz yuz sakkizinchi yilda boshlagan aynan bir ming to'qqiz yuz sakkizinchi yildan boshlab u mana shu pashshalarni o'rgangan u to mutant genli pashshani ya'ni oq oh, ko'zli erkak pashshani topguncha oradan ikki yil vaqt o'tdi bir ming to'qqiz yuz o'ninchi yilda u mana shu mutant allelni topdi bir ming to'qqiz yuz o'n birinchi yilda esa u o'zining tajribasini o'zining kashfiyotini nature jurnalida chop ettirdi mana shu jurnalda uning tadqiqoti e'lon qilindi oradan qanchadir vaqt o'tgandan keyin esa uning bu ishi nobel mukofotiga sazovor deb topildi mana shu kashfiyot bo'lmasa hozirgi kunga kelib juda ko'p kasalliklar aniqlanmagan bo'lar edi faqatgina kasalliklar emas boshqa bir qancha xususiyatlar ham jinsga bog'liq holda juda ko'p xususiyatlar irsiylanishi mumkin agar morganning mana shu tadqiqoti amalga oshirilmaganda bu xususiyatlar ham jinsga bog'liq yoki bog'liq emasligi hali haligacha sir bo'lib qolishi mumkin edi